Jizzaxda yana bir ayol tug'ruqdan keyin olamdan o'tdi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. 21 maydan 22 mayga o'tar kechasi Jizzax shahridagi prenatal markazda ko'zi yorigan 31 yashar Gulchehra Xolmurodova 2 kun o'tib uyiga Zardor tumanidagi qishlog'iga jo'natildi. Tug'ruqdan keyingi tibbiy nazoratdan mahrum etilgan yosh ayol bir necha kundan so'ng kuchli isitma bilan kasalxonaga qaytishga majbur bo'ldi. Bir necha muvaffaqiyatsiz jarrohlik aralashuvidan so'ng 8 iyun kuni kasalxonada jon berdi. O'lim sababi haqida berilgan tibbiy xulosa mazmunidan Gulchehraning operatsiyadan so'ng boshlangan tomirlarda qon tiqilishi oqibatida o'pkaga havo yetmaslikdan jon bergani aytiladi. Yaqinlari esa Gulchehraning o'limi uchun uni qonunda ko'rsatilgan tibbiy yordamsiz qoldirgan sog'liqni saqlash tizimi birinchi galda esa 2 kundan so'ng uyiga jo'natib yuborgan prenatal markaz vrachlarini ayblamoqda. 21 kunidan 22 kuniga o'tar kechasi soat 2 da farzandli bo'layapti va shu bilan 24 kun ertalab xabar olishga borsa javob berib beryapti. Bolang ham sog'lom, o'zing ham sog'lomsan deb javob berib beryapti. Keyin uyga javob bergandan keyin qaytardik uyga. Keyin 3 kundan keyin yana mazasi bo'lmayapti, isitma chiqib, o'zlarining tumandagi ginekologiyaga olib borsa, ichingda matkangda qon qotib qolgan. Yana qayerga jo'natayapti. Lekin yana boyagi bolali bo'lgan joyga roddomga borsa, uni ginekologik bo'limiga yotqizayapsan. Yana analiz qilsa, maskada qon qotib qolyapti. Farzandimdan deb tozalamaganda ular. Deydi Gulchehraning akasi Suyunbek Begimqulov. Marhumaning turmush o'rtog'i Aliqul Xolmurodov, eng kattasi 10 yoshda bo'lgan 3 ta onasiz qolgan farzandi, ayniqsa hali oyiga to'lmagan chaqaloq bilan ovora ekani, biror rasmiy idora o'z oilasiga na o'lim yuzasidan rasmiy izoh va na mas'uliyatni kim zimmasiga olish bo'yicha biror tushuntirish bermaganini bildirdi. Jizzax viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mutasaddilari bergan izohlardan yosh ayol o'limi uchun ma'naviy jihatdan hamma mas'ul, ammo huquqiy jihatdan hech kim mas'ul emas degan xulosa kelib chiqmoqda. Prenatal markaz rahbari izohiga ko'ra Gulchehra Xudoyqulova Zardor tumani tug'ruqxonasida tug'ishi lozim bo'lgan holda o'zicha Jizzax shahridagi prenatal markazga kelgan. Markazimizda 165 ta o'ringa 220 dan oshiq ayol bo'lishi, jiddiy peregruz bilan ishlayotganimizga qaramay biz bu ayolni orqaga qaytarmadik. Yo'lda tug'ib qiynalmasin deb uni oldik va yarim soatdan keyin soppa sog'lom bola tug'ildi. Ona va bola sog'lom bo'lsa ularga 2 kunda javob berishga haqqimiz bor. Shunga Xudoyqulovani uyiga jo'natdik. Rayonlardagi tug'ruqxonalar 50% ishlayotgan bir paytda biz 200% ishlayapmiz. Vrachlar koyka yetishmaydi. Shahar tug'ruqxonasi, 1-2 rayondagi tug'ruqxona ham remontga yopilganidan bizda shunaqa peregruz hozir, dedi Jizzax prenatal markazi mutasaddisi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mutasaddisi esa Gulchehra Xudoyqulova o'limi sabablari sinchiklab o'rganilayotgani va bu tekshiruv xulosalari vazirlikka ma'lum qilinishini bildirdi.